Kimdir qidirsa aytgin degandingiz. Nima qidirishdimi? Yo'q, navbatchiligim tugaganini aytmoqchi edim. Hech kim kelmadi. Tushunarli, rahmat. Balki menga shu qog'ozni berarsiz. Nima deysan, ha? Kuttirib qo'yganim uchun uzr. Xo'sh, yo'lga otlanib bo'ldingmi? Bo'lmasam-chi, 5 daqiqada aeroportga ketishim kerak. Yaxshi, balki imkon bo'lganda sekinroq urinib ko'rarmiz. Bo'ladimi? Boshqa choramiz yo'q. Qachonligini aytaman. Moliya vaziri sizni intiqlik bilan kutyapti. Esingizda bo'lsa, MFB va World Bank bilan omadli muzokara olib borganman. Xavotir olmang, Laosni eplayman. Boshla. Xulosang juda yaxshi esimda, Griffin. Bo'ldi. Oldik. Ko'chiryapmiz. Laosda o'sib borayotgan inflyatsiya Vityanda ommaviy tartibsizliklarga olib keldi. Qurbonlar soni 200 taga yetdi. Pul siyosati shunchaki bahona. Bosh maqsad nimaligini bilaman, general. Biz uchun bu juda muhim kun. Men hamma o'z rolini bilishiga ishonch hosil qilishim kerak. Buni telefonda aytsangiz ham bo'lardi. Nega buni aynan bugun shaxsan aytishga qaror qildingiz? Men so'nggi kunlardagi voqealardan xavotirdaman. Bugun tasdiqlashdi. Nishonlardan biri Los-Anjelesda. Lizani soqchisi o'ldirilganini ham unutmaslik kerak. Bu Turkiya tufayli deb o'ylagandim. Rasmiy taxmin shunday. Norasmiy-chi? Bo'la qol. Griffin, karta yoningdami? Albatta. Bir ko'rsam degandim. Qancha qoldi? Roland, qancha? 72%. Bugun ertalab seyfda ko'rgandim. Baribir ko'rsat. olti, 87. Doksan ikki. 15 yil davomida menga ishona boshladingiz deb o'ylagandim. Oshirishni keragi yo'q. Kartani ko'rsat. Bo'l. Hammasi joyidami? Bundan buyon hamma kartani yonida olib yurishini so'rayman. Doim. Nimadir bo'lsa, nimadir yo'qolsa, menga xabar berasan. Bo'ldimi? 100%. Ha. Bu rasvo narsani qanday yeysan? Tempey deylarmidi? Ha. O'zing ham zo'rg'a yutding shekilli. Vaqt o'tib yoqa boshlaydi. Kechirasiz. Mayli, ishni boshlashim kerak. Suhbatimiz yaxshi bo'ldi. Mamlakatda soxta pullar va inqiroz paydo bo'lganga o'xshaydi. Faqat nima sababdanligi tushunarsiz. Hamma saqlovchilar o'z sohasining ustasi. Energetika, logistika, moliya. Mamlakatni yo'q qilishmoqchiga o'xshaydi.
va uni tiklab pul ishlashmoqchi. Savol tug'iladi. Keyinchi? Men barga borgandim. Yo'q, hech nima bo'lmadi. Ichmadim. Agar bu senga og'irlik qilsa, aytsang bo'lgani. Hammasi tugaydi. So'z beraman, boshqa bunday bo'lmaydi. Seni aldagim yo'q. Senga hech qachon yolg'on gapirmayman. Hech qachon. Kechir. Sizni so'rab kelishdim. Meni? Cole Pfeiffer. Siz Zingmisiz? Janob Zink New Yorkda qoldi. O'tiring. Bizga nima xizmat? Molni 2 kun oldin yetkazishingiz kerak edi. Qani u? Nima qani? Uzoq yo'l bosib keldim, janob Pfeiffer. Sabrim tugayapti. O'yin o'ynashga hojat yo'q. Stilla. Qani u? Janob Pfeiffer. Men ishdaman. Bemalol gaplasha olmayman. Oxirgi muddatni ayting. Oxirgi muddat kechqurun olib keling. Men va'da qilingan pulni beraman. Buni qanchalik istaganimda ham Ertaga olib kelsangiz, pulni 50% ni olasiz. 2 kundan keyin 25. 3 kundan keyin miyangizni sug'urib olaman. Bu oxirgi muddat. tushundim. Yuvinib olsang bo'lardi. Mana bu senga. Ishlangan suratlar bor. Jo'natganimni oldinglarmi? Uchala saqlovchimi? Ikkitasi haqida hamma ma'lumot bor. Ismi, manzili. Sara. Lekin general haqida hech nima yo'q. U arvoh kabi. Yaxshimisan? Panama haqida deyarli hech nimani eslolmayman. Lekin meni o'g'irlashganda Gretxanning telefondagi gapini eshitganman. U boshliqdan buyruq olib, uni general deb O'sha atadi. operatsiyadagi boshliqnimi? Yo'q, menimcha, kompaniyadagi boshliqni. Aytgandim. Imkon borida Gretxanni o'ldirish kerak edi. U qaytadi. Doim qaytadi. Shunga umid qilaman. Kechirasiz, sir. Nima? Xavfsizlik departamentidan kimdir siz haqingizda ma'lumot qidirdi. Suratni qayerdan olishganini bilmaymiz. Kim? Topshiriq Don Selfdan keldi.